Yaqin kunda hayotimda juda og'ir kun bo'ldi. Yaqin insonim o'tib qoldi. Undan hatto roziligini ham ololmadim. Nasib qilmadi menga. Kutmagan edim bu o'lim bo'lishini. Bir kun avval ko'rishgan edim. Bu bilan nima demoqchiman? Yaqinlaringizni qadriga yeting, ota-onangizni, yaqin jigarlaringizni. Men shu bilan shu gapimni aytmoqchiman. Boricha qabul qiling ularni. Hech qachon yomon gapirmang. Hammamiz g'animat. Dunyoni aylaning. Qidiring, baribir ularni mehridagi mehrini topa olmaysiz. Ularni topa olmaysiz.